Xo'p, akalar, mana bu eng orqa tarafi ekan. Bu yerda mana basseyni bor. Так, mana bu tepasi. Hozir mana tepasiga ham chiqib ko'ramiz. Eng oldiga borish mumkin emas deydi. Lekin biz borishga harakat qilamiz, chunki baribir to'liq обзор qilishimiz kerak. Qani, mashalloh. Mana. Tepaga chiqamiz yana. Yomg'ir yog'yapti, lekin bor, maza havo bor. Mana bu yerda ham bor ekan basseyn. Bu yoqda ham basseyn, bu yoqda ham basseyn. Vau. Xullas, gigant, gigant. O'ta gigant ekan lekin. Endi Titanikdan 3 barobar katta ekanda. Bitta bilsa ham bo'ladi qanchalik kattalik.